Salom, meni ismim Ruka va men 16 yoshdaman. Party only lady, I'm still the realest in the room. I break the internet, tattoo and I ain't number two. My body, my eyes, my cash. All real, I'm a triple threat. Sen juda yaxshi raqsga tushding, rahmat. Raqs bilan qancha vaqtdan beri shug'ullanasan? 10 yil. 예, 10년. Another breakup, makeup. When you gonna Men har doim raqs bilan shug'ullanib turaman. 매일매일 춤추는 것 같아요. Ruka judayam ko'p vaqt raqs bilan shug'ullangan. U judayam yaxshi raqsga tusha oladi. Boshqa stajyorlarga qaraganda raqs harakatlarini juda tez o'rganadi. 연륜이라고 할 수 있죠. U juda yaxshi harakatlana oladi. 그게 그 친구의 가장 큰 장점이고 정말 U hip-hopni judayam 힙합을 kuchli tushunadi va harakatlari judayam ajoyib. Orangizda Ruka raqs harakatlarini judayam yaxshi o'rgandi. Bu juda ajoyib edi. 너무 잘한다. 춤에 대해서는 저 친구한테 U nima 제가 bo'lishidan 단점을 qat'iy nazar 지적했던 judayam 적이 한 yaxshi 번도 raqsga 없었던 것 tushadi. 같아요. Qani, joylaringizga turing, raqsni boshlaymiz. Li Junning raqs to'garagi boshlandi. 실제로 어떤 걸 던져줬을 Men 때 bir vaqtlari judayam hayron qolaman, sababi men o'rgatgan raqslardan boshqa u o'zining freestyle raqslarini ham juda yaxshi bajara oladi. Va u yana raqslarni judayam uzoq va judayam ajoyib qilib raqsga tushadi. 프리스타일을 시켰을 때에도 그 친구가 뿜어내는 게 달라요. Kim bu? Judayam quvnoq katta va YGning trainisi Ahyon. 마빈금처럼 딴딴딴. 어허 어허. Biz endi ketdik. Xayr. 하나, 둘, 셋. Yeah, bye. Swear you got that gift, you got that baby boy. Hat to the back, pants down low, gon' sag like a Mac, like yeah. I love 아, 저는 Men raqsga tushsam judayam xursand bo'laman. O'zimga yaxshi energiya olaman. Shu sababli raqsga tushaman. 그래서 저는 Menimcha, men o'lgunimcha raqsga tushsam kerak. Salom. Men Rukaman. Men hozirgina uyg'ondim. 일어났는데요. Men shunchaki kiyimlarimni alishtirdim. Men bugun pilatesga boraman. 저는 오늘 필라테스를 갈 거예요. 가기 Mening 전에 ertalabki rutinam bu sut. Va men bugun pilatesga boraman. Sababi mening tanam yanada chiroyli bo'lishini xohlayman. 춤출 때도 Bu meni raqsim uchun ham judayam foydali, o'zim uchun ham judayam foydali. 너무너무 좋아요. 힘들지만 근육이 잘 생기고 Men bu narsa bilan ko'p vaqtdan beri shug'ullanaman. Bu meni raqslarim uchun ham judayam foydali va men albatta pressga ishlayman. All the good vibes running through my mind. Nothing can stop me, I'm on a high. All the good vibes running through my mind. Salom, menga bitta espresso va bitta avokadodan bering. 이제 Men espressoni judayam yosh vaqtimdan beri ichaman. 마시게 됐어요. 3, 2, 1. Yangi yillaringiz bilan. Ruka, sen endi o'smir emassan. Nimadir de. Yangi yillaringiz bilan. 저는 에스프레소랑 Men bitta espresso bilan bitta avokado buyurtma berdim. Bu yomon emasmi? Yo'q, yomon emas. Ruka hech narsa qilmasa ham shunchaki hip-hop vibe'ni beradi. 약간 느낌이 난다고 그래야 될까? U judayam yaxshi rep ayta oladi. U rep aytsa qanaqadir rohatlanediganga o'xshab ko'rinadi. U koreyscha replarni ham judayam yaxshi ayta oladi. 한국어 Men koreyscha replarni ham ayta olaman. 위해서 저는 Lekin uni o'rganish men uchun ozgina qiyinlik tug'diradi. 진짜 많이 신경 쓰는 것 같아요. 랩이 완벽하기 위해 들어박혀 해요 늘 찾아 건너편 걸 보고 한 번 더 밤새 죽도록 생각해 혼자 지친 새벽에 매일매일 거쳐만 한 막아 머릿속 때로는 Ruka, sen koreyschani juda yaxshi aytding. Ajoyib. 보인다. 그 기분 너무 좋아. Rahmat. 이게 많이 노력을 하고 있는 것 같아. 제가 20살인데 뭔가 Men hozir 20 yoshdaman va ozgina 친구들 다 mening barcha do'stlarim kollejlarda o'qiyapti. 대학도 가고 Va oilalarini boqyapti. 효도할 수 Men 있는데 esa 저만 못하니까 그런 것도 Salom. Salom. Tayyorlanish jarayonlaring qiyin emasmi? 大変ですけど Qiyin, 大変です。 lekin qiyin. 大変ですけど大変です。うん、 Qiyin, lekin qiyin. Demak, bu qiyin degani. うん、 Nima bo'lishidan qat'iy nazar, yaxshiroq ishla, o'zing ustingdan yana ishla. はい。 Senga ishonaman. Xo'p, バイバ xayr. イ。 Xayrli tun. おやすみ。おやすみ。 17살이었지 생각이 나서 추억들이 그리운 친구까지 모습이 전화해서 별 생각 없이 때로는 슬럼프에 빠진 겁쟁이도 연락해 어머니의 한마디에 눈물도 미소로 변해 감사해 난 기분 많은 시간 네가 막 옛날이 그리워 점점 17살이었지 지금 생각이 나서 추억들이 그리운 친구 엄마도 Mening oyim mening debyut qilishimni mendan ham ko'proq kutyapti. Men ularni hafsalasini bir qilmasligim kerak. Shu uchun albatta yanada kuchliroq ishlayman. 보답을 해주고 싶어요. Feels like it's only Mening orzuyim YGda debyut qilish, 아티스트로 데뷔를 artist 하고 sifatida 싶고 o'zimni yakkaxon 그리고 저만의 shouni 매력을 boshqalarga 보여드릴 수 ko'rsata 있는 olish. 그런 아티스트가 되고 싶어요. It's only.